Hey, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Voy, to'xtab turinglar, son nechi bo'ldi o'zi? Ay, endi 7 bo'pti-ku. Ay, bog'chaga borgan kuni turg'izib bo'lmaydi sizlarni, yotasanlar. Ay, yashami bo'ldi deguncha, voqli turib olib, uyqimni ham dadila qilasanlar. Ay, shu bolalarga qarasang bo'ladi-ku, yashami kun dam olmoqchi edim. Bolam, siz sog'ingan, boshqa payt ishda bo'lasiz. Bo'pti, choyni ham ichib bo'ldim. Abedga chuqurlayman, bezovta qilmalaring mana. Voy, nega uxlaysiz? Bilasizmi, men sizni 2 haftadan beri kutaman oddiy hissi. Pardalarni yechib bering, yuvishim kerak. Ey, onasini nemisan? Sizni qo'shni chaqirib olibdi. Ishtalaydi o'rmadingmi? Qanaqasiga? Bugun yakshanba-ku. Keling qo'shni. Qo'shni bir mashina ishlagi bo'lib olib kelgan, shuni tushirishvoring. Kechirasiz, bugun mana dam olgan kunim edi. Bilaman, shuni mo'ljallab yakshanbaga chaqirganman. Erta ishga ketib qolasiz-da. Rahmat, mana rosa o'ylabsiz, yuring bo'pti. O'tay, ataga olsan. Ha, qo'shniligida bir zil shlagi bilan tushirdik. Kirib bir dam oling dedi. Birov ish buyursa, chop borasanlar. O'zingni ishing chala bo'lib yotadi. Bir kun daminda bir foydang tegsa uyga, lapatka olib ko'chaga chiqqin. Ishxonamdan charchamasdim. Assalomu alaykum Qobil aka. Yaxshi, O'rtoq sen? ketdi choyxonaga. Bo'ldi, ozgina ishim qoldi. Shuni yuz qo'lib yuvib chiqib ketamiz. Qanaqa choyxona ish qilyapti? Choyxonaga bormaydi. Bora olyadi. Qo'ysa-chi, ish qilyapti. Bugun vohlik kirib yot, ertaga vohlik ish ketasan. Ada, haftada bir kun o'zim uchun ham yashay, bunaqada qachon dam olaman? Kengaysanmi? Obbo, jonga tegdi-de. Bu mashina bo'ladimi? Zavod bo'ladimi? Bu motori ketgan. Yo'q. 3000 dollarlik rasxoti bor. 3000? Sotib olish kerak. Bu buzuq mashinani kimga sotaman hozir? Menda zo'r bitta tanish bor. O'z chaqiraman. Nima deb qulog'iga ketding buni? Mashina motori ketgan. 3000 dollar ketadi deb aytdim. Nima aybi bor ekan? Ishga kirib chiqib ketgan. Tiq qo'ysa ishlab ketadi. Bo'ldi, 500 dollar do'la desa, tuya qoladi. Okay, bu mashinangiz motori ketgan. Unga qimmat olib qolaman, arzon olib qolaman, mayli. Iya. Qanaysiz do'stim? Ama sarı qoldimi? Ya, men unaqa tanidim, qilmay, baribir arzon bo'ladi. Bosh xotirmay mashinangizni o'zida olganman-ku. Ya, men sizga eslolmadim. Nima eslolmaysiz? Men olganman sizdan o'shanda. Bir 19 mi? Qanchaga eslolmayapman. Narsa, lekin men sizni mana shu o'ylaysiz, mana shu qorni eslab turaman. Aniqdan olganmisiz? Xuddi Nima deb sotdingiz? mashina mashina tozda nasiya deb sotgan. Haqiqatan men pricham-ku bu. Haqiqatan biz olgan bo'lsa, men olamayman bu mashinani. Men qarang do'stim, prichalaringizni menga tiqishtirmang do'stim. Men qarang mo'ylovamcha o'zi yo'ldan chiqmagan ekan-ku, lekinchi mashinani olasizmi, olmaysizmi bilmayman. Aka, mana shunaqa irimim bor. Sotgan mashinamni olamayman. Mashinangiz o'zingizga bersa, o'zingiz haydaysiz. Tushundingizmi? Bo'pti, so'radim. Mashina olmaysam 3000 foydamiz bor-ku. Baraka top ko'r, ko'nglim nimadir sezyapti. Bu mashinani bir balosi bor. O'zing sotgansan, nima qilyapsan? Chunki men umrim davomida hech kimga butun mashina sotmaganman. Yo'q. Bir qiz simmi alfabetdan bilasini chiqarsin. Singing low while I pop a bottle off of your chain swinging. Qoravoy, mana shu 100 dollarni 100 ming dollar qilamiz. Ishni nimadan boshlaymiz, ustoz? Ishni menga kasbim olishdan boshlaymiz. O'zimni iplas ustozim. Nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Mani endi moqada adamni qilib qo'ydingiz. Odam urordingiz. Men 100 man, bolam xavotir olma. Otangga javob berdim. Familiyangizni ayting. Bir nima qilsa bo'lmaydimi? 10 ming dollar. Otang qamakamiz bu odamni. Hozir boqadi. Ikkinchi bilan o'tamiz. Kechirasiz, apteka qayerda? Unga qayerganingizda xohlasangiz men sizga olib qo'yaman. Chiroyli qiz ekansiz. Uyatsiz! Odamlar qaraylar uffatdi mana odamlar. Opa, meni qolsin, opa, biz qo'yman qoldi. Men o'zi 100 man. O'pganni ko'rdim. Hozir buni javobgarlikka torttiraman. Familiyasini tezit. Aka, hal qilsak bo'lmaydimi? 10 ming. O'pdimi rostdan? O'pdi, shilqimlik qildi, 10 ming dollar. Namincha 10 ming dollar? Ya bu gap tushunmas ekan. Buni qamatish kerak. Hozir men bu shundoq beraman. Rolingni qol qilib o'ynading.
Ustozlarga cho'roqqa keldik, 20 ming dollar pulimiz bor. Qoravoy toza joyda toza biznes qilamiz. Dream City'ni Cho'roq darvozasi loyihasida 50 dan ortiq do'konlar arendaga beryapti. Bu yerda hamda shu mashhur brendlar bor. Papa John's, Fedab, Bull bor. Pulni mana shu yoqqa tikamiz deb soqqan soqqiga uramiz. Bu yerda tayyor xonadonlar ham sotiladi. Hamma sharoitlar bor. Qo'riqlash xizmati, bolalar maydonchasi, atrofing to'la magazin. Toza, ozoda atmosfera juda ham go'zal. Parkovkasi ham bor ekan. Ustoz, do'konga pul tikdik, uyga pul qolmadi-ku. Eski ishimizni qilamiz. Yana sizlarmi? Siz odam urib yubordingiz. Siz keling haydaldingiz-ku. Xo'jayinnimiki edi, bu meniki. Yo'q, eski klientimizda-yu. Nimami bolasini 18 yoshga to'lguncha boqasiz. 10 ming dollar bersam qutulamanmi? Ya, siz doimiy mijozimiz, sizga skidka bor. Qancha? 50%, 5000 bersiz bo'ldi. Oylini ham oldim. Birinchi bo'lib qarzini berib yuboraman. Mana o'rtoq 2 million qarzim bor edi. Oyligim chiqdi, shuni sig'di berib olsangga rahmat. Pul kerak bo'lganda bemalol aytaver, o'rtoq. Ikkita o'g'limni bosh pulini ham to'lab qo'ydim. Pulni ham cho'g'i kam qolibdi. Endi magazinchi g'aybillarga qarzimni to'lab yuboraman. Uyga ro'zg'orli ham qilib oldim. Pul ham qolmadi. Bir maza chaka qolay endi. Obbo, seydan qolmabdi-yu. Keyingi oygacha qanaqa yetib olaman endi? Ha, o'rtoq nimaga kelding yana? Og'ayni, keyingi oyligim chiqquncha 2 million qarz beribdi. Mana onasi toza lahim go'sht va kilosini 165 ming so'mdan oldim. Ha, o'zi bo'lgan-yu buni olishni. Mayli adajoncha, siz kirib damingizni oling. Men ungacha sergo'sh qilib mantiqib qo'yaman. Ha, nafsing tiqilgur. Ha, bir kunga tugatmalaring buni. Sirgul chiqib qo'y. Hop. Adasi, ertaga onamlar kelmoqchi keldi. Bir passetdingmi onangga erim uyga go'sht olib keldilar. Hamma qandoshing chaqirganda go'sht yeb bitalaring, xommi? Unda nima qiling? Undan ko'rasa, onang kelmasdan oldin sen o'zing uyingga borgin, ha? Somsa qilib olaman. Tartishqalik qil. Adajon, kechki nima ovqat qiling? Bugun bir go'sht qovuring, bir mazza qilib yeylik. Xo'p bo'ladi. Ana, mana ma'lumotni qarang. Olimlar yozishicha, ko'p go'sht yeyish inson sog'lig'iga zarar ekan. Menga nima aloqasi bor? Endi bular bir nimani bilmasa yozmasa kerak-da. Sog'liq o'zingizga kerak. Xolisiz go'sht yeng, xolisiz yemang. Ishtahani ham o'ldirding. Keling, tuxum qovurib yuboring. Yoshda qab tur otam. Otgan go'shtimni har bitta ovqatga mo'ljallab kezib qo'ydingmi? Ha. Muzxonaga soldingmi? Ha, marzuka Tuzni sepdingmi? Voy, shu adas esimdan chiqib qoldi. Aytdim, nimaga dedim? Ko'nglim g'ashdim. Xotin bunaqa deb bo'lmaydi. Ha, go'sht aynib qoladi-ku. Ha, o'zi bo'lmay topgan ichi go'sht ko'rmasak-ku. Bor sep qo'y. Hozir adasi, hozir. Ana onasi, bu oy ham ro'zg'orligini qilib oldik. Bitta narsa esdan chiqibdi-ku. Nima adasi? Go'sht olmamiz-ku. Shundoq chiqib kela olyaman. Yo'q, adasi joyida turing. Bolalaringiz bilan go'sht yemaymiz. Tavba qilganman, tavba. Salla go'shtga to'ydilar. Yig'laman muhabbat, yig'laman, yoning